Hurmatli obunachilarimiz, mana bu yangilikni ko'ring. Internet yoqqan holatda fotografiyaga kirasiz va mana bu stikerda ko'ryapsiz, QR kod bor. QR kodni bosish orqali siz Excavator Heavy Parts, ya'ni Qodirxon ekskavator markazini o'zingizga yoqqan ijtimoiy tarmoq platforma orqali kuzatishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda lokatsiya, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp, telefon nomer, hattoki mana bizni internet sayt orqali kuzatishingiz mumkin. Bu yerda keng assortimentdagi zapchastlarni joylab boramiz. Lokatsiyagacha aytganimda hattoki bor. Ushbu stikerni O'zbekiston bo'ylab filial do'konlarimizdan bepul olishingiz mumkin. Texnikangizni xohlagan bir qismiga yopishtirib qo'ying va doimiy скидка ga ega bo'lasiz. Mana ko'rishingiz mumkin, yopishtirib qo'yilgan. Mana bu texnikaga ham yopishgan. Bular ko'ryapsiz, 23, 24 Volvo, Hyundailarimiz sotuvga tayyor. Mana bularga barchasiga yopishtirilgan. Mana takroriy yana bir video qilib ko'ramiz buni. QR kod skaner qilamiz. Mana olib borasiz osongina QR kod orqali o'zingizga ma'qul platforma orqali bizni kuzatsangiz bo'ladi. Stikerni, demak, do'konlarimizdan oling va doimiy скидка ga ega bo'ling. Azizlar, videoga layk bosib, shunaqa texnika haydayotgan tanishlaringizga ulashib qo'ying. Biz yangilik qilishdan to'xtamaymiz.